Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli obunachilar. Xo'p, bugungi videomizda sizlar bilan birgalikda xo'p, avtomashinalarga keladigan jarimalar, qilingan jarimalarni xo'p, qanday telefon orqali o'zimiz aniqlashimiz mumkinligini ko'rib chiqamiz. Bu juda ham oson, yangi prilojeniya chiqqan. Xo'p, o'sha prilojeniya orqali xo'p, barcha ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Xo'p, buni qanday qilamiz? Birgalikda o'zi ko'rib chiqamiz. Buning uchun biz Play Market'ga kiramiz. Xo'p, Play Market'ga kirganimizdan keyin tepasiga qidiruv oynasida xo'p, Roat 24 deb yozamiz. Xo'p, ko'rib turganingizdek mana tepasida chiqyapti Roat 24. Xo'p. Pastdagi Roat 24 jarimalarni tekshirishni o'rnatishni bosamiz. Xo'p, mana o'rnatib oldik. O'rnatib bo'lgandan keyin ochish tugmasini bosamiz. Xo'p, ozgina mana zagruzka bo'lyapti. Xo'p, endi tilni tanlang deyapti. Xo'p, kim o'ziga qaysi bir qulay bo'ladigan bo'lsa, xo'p, o'sha tilni tanlab kiradi va o'sha prilojeniya o'sha til bo'yicha ishlaydi. Xo'p, bizlar o'zimizga qulayligi uchun o'zbek tili, lotinchani tanlaymiz. Xo'sh. Keyin bu yerda One ID orqali kirish deyapti, keyin telefon raqam orqali kirish deyapti. Xo'p, One ID orqali kirsangiz ham bo'ladi, telefon orqali ham. Xo'p, bizda hozir telefon orqali kiramiz. Telefon nomerimizni teramiz. Xo'p. Telefon nomerimizni terdik, OK tugmasini bosamiz. Xo'p, tekshirib olamiz yana qaytadan. Xo'p, tayyor tugmasini bosamiz. Xo'p, bu joyda bizga SMS kod keladi, avtomatikki o'zi kiritadi. Xo'p, ko'rib turganingizdek bizda oldin men zagruzka qilib olganim uchun xo'p, bir ikkita prilojeniya narsalarini so'ramadi, amaliyotlarni. Bu joyda xo'p, mana ko'rib turganingizdek, mana tepada mashinaning rasmini so'raydi, mashinaning rasmi bo'lish kerak. Xo'p, mana bu joyda xo'p, avtomobil raqamini kiritasiz. Xo'p, ko'rib turganingizdek, mana tepada 85S455HA avtomobil raqami qo'yilgan. Xo'p, ikkinchi mana texnik pasport seriyasini so'radi. Bu narsa o'zi ko'rsatib, programmada o'zi ko'rsatadi qaysi joyda yozilishini. Xo'p, o'sha raqamlarni qo'yasiz. Xo'p, keyin texnik pasport raqamini joylashtirasiz. Xo'p, avtomobil markasini belgilaysiz, avtomobil modelini belgilaysiz va xo'p, avtomashinangizni suratini joylashtirasiz. Shu bilan saqlash tugmasi bosiladi. Xo'p, bu joyda ko'rib turganingizdek, mana biqin yon tarafga o'tkazsangiz, yon tarafga yana avtomobil qo'shishingiz mumkin. Xo'p, buni yana bitta qulayliklari bor ekan, avtomashinangizni mana xo'p, jarimalarni ko'rish mumkin ekan, MIPdan kelgan jarimalarni ko'rish mumkin ekan. Xo'p, sug'urta, mana ko'rib turganingizdek, sug'urta 9 oy 13 kun. Bu shuncha oy xo'p, muddatingiz bor deb ko'rsatar ekan bu nimada? Tablichkada. Xo'p, keyingi tablichkada esa texnik ko'rik. Texnik ko'rikda qancha muddat qolgan? Bu joyda 7 yuli 27 kun. Xo'p, texnik ko'rikdan o'tkazish muddati qolgan. Xo'p, pastda esa ishonchnoma, tonirovka, avtomobil moyi, gazli. Xo'p, muddatlari hammasini o'z qo'shib chiqsangiz bo'lar ekan. Xo'sh, buni yana bitta qulayliklari bor edi. Xo'p, xo'p, xo'p. Ha, aytgancha mana sug'urta, sug'urtani o'zimiz ham shundan turib xo'p, yangilashimiz mumkin ekan. Ko'rib turganingizdek, mana sug'urtani ustiga bosasiz, xo'p, tekshirish bor, keyin sug'urta sotib olish bor. Sug'urta sotib olishni bosib, mana bu joyda kerakli hujjatlarni qo'yibdi. Bu joyda xo'p, fuqarolik pasporti yoki ID kartasi kerak bo'lar ekan. Xo'p, keyingi o'rinda esa avtotransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnoma, tex pasporti. Xo'p, ya'ni xo'p, rasmiylashtirishni boshlanadi. Xo'p, bunda ham mana sug'urta kompaniyalarining logotiplari bor. Xo'p, shu orqali sug'urtangizni ham shu joydan xo'p, vaqtingizni tejab xo'p, rasmiylashtirishingiz mumkin ekan. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, videomizga like bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.